Vokzal, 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 vokzaldan bursun, vokzaldan çıkar, vokzaldan yolamız diken obunaçılarımız cüdeyem kub. İyi minde fakat vokzalla hoklaşadı. Başka hudutlarda ham iyi bor. Onlardan hem satıp olizler. Tam ondaki uylarımız ham kütüp durup da uzi gazın. Bugün aynen bana şu vokzal hududundan suragan obunaçılarımız için mahsus video tayarlayalımız. İki konal, iki konadan cüdeyem suroşun satılar. Azınımız Samarkand Şahar vokzal hududu. Rudaki kuçası buladı. Saudat restoranının rop parası. Bir yerde bana şimdi çöyle navastroke çıkan. Так, uyumuz liftlik dom dostlar. Sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan xonadonimiz 4-etajda joylashgan. Liftlari bor. Mana bu tomondagi dom, bu yo'lni ustidagi dom, 1-2 qavatlari. Voh, shamol zo'r bo'lyapti bugun. Shamol kuchli. Hozir ichkaridan sizlarga ko'rsatib beramiz. Uyimiz barcha mebel texnikalarini bilan sotiladi. Kadastr bor uylardan. Marhamat, bizni kuzatishda davom eting. Video oxirida har doimgidek narxlarini ko'rsatamiz. Videoni oxirigacha tomosha qilib, bizni qo'llab-quvvatlaymiz. Like, kommentariyalar bilan. Kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmaymiz. Ketdik uyimizni tomosha qilamiz. 4-etaj do'stlar. Bitta liftni ko'rsatib o'taman. Liftimiz postoyanno ishlar ekan, turistik lift, chiplar qo'yilgan. Demak, podizimizni ko'rinishi, oyoqdagilar kafilda. Hozir xonadonimizning kirish eshigini ko'rsatib o'taman. Mana demak, kirish eshik, ichkariga kirib olamiz. Bismillahir rahmanir rahim. Hozirgi kunda uyda hech kim yashamaydi, o'z egasini kutmoqda. Demak, kirish qismimiz prixoshka, sanuzellar razdelni, uyimizning isitish moslamasi, suv kontrni kotyol, radiatorlar qo'yilgan. Devorlarda mo'yishaboy, demak, kirish eshik, Wi-Fi routerlar bor, elektromontajlar yevro bo'lgan. Bu yerda feshilka qo'yilgan. Hozir yuvinish xonasini ko'ramiz. Akva eshikdan devorlar kafil qilingan, polnosi oyoqdagilari ham stiralka, uyda hamma narsa qoladi do'stlar. Suvni yoqib ko'rsatmayman, vokzalda 24 soat bu hammaga ma'lum. Bu yoqda esa hojatxona alohida. Marhamat, vetishga ishlab turibdi. Demak, do'stlar, uyimiz 2 xona, 70 metr kvadrat. To'g'rimizda yotoqxona, spalniya. Marhamat. Spalniya garniturlar bor bu yerda, derazasi domni orqa tomoniga qaragan ekan, pardalar ilingan. Demak, glam, xo'p, oyoqdagi laminat, eshiklar MDF, chiroyli mebellari bor. Endi zalni ko'ramiz. Xonalar razdelni, glukhoy yo'q. Zalda stol qo'yilgan, glam bor, parda ilingan, deraza buni ham domni orqa tomoniga qaragan ekan. Marhamat, yer radiatorlari. Televizor uchun montaj qilingan. Patolog mana shunday shaklda. Gipsokartondan shakl qilingan LED chiroqlari bor. Oshxonamiz, xo'p, bu yerda oshxona. Eng yaqin tomoni menga oshxona bo'ldi, juda ham chiroyli. Televizor ilingan, pishir kuydir joyi juda ham katta, bu yerda ovqatlanish joyi, uglok qo'yilgan. Oyoqdagida laminat, bu tomoni kafil qilingan. Xolodilnik bor, fartuklar kafilda. Mebellarimiz akril, gaz plita bor, vetishga qo'yilgan. Bu joyda dox kontrni kadyol. Eurohotdan qo'yilgan, yaxshi firma bu. Xo'p, oshxonaning derazasi domni yonbosh tomoniga qaragan, shundoqona ko'cha ko'rinib turadi. Tramvay o'tib ketyapti, o'zbek qilsa ko'rsataman, marhamat. Mana shunday uyimiz, oshxonada ham radiator o'rnatilgan. Demak, 4-etaj, lift bor, 70 metr kvadrat, kadastr hujjatlari bor. Hamma narsa qoladi uyda, ko'rib turgan narsalaringiz hammasi qoladi. Faqat kirib yashaymiz. Uyimizning narxi 55 ming dollar, yana savdo qilinadi, bu oxirgi baho emas. Birdan nomingiz ko'tardi, uyimiz faqat naqd pulga sotilar ekan, vakup, prosrochka, ipoteka, bo'lib to'lash, qarzga, unaqa narsalarga sotilmas ekan. Naqd pul so'ralyapti. Qiziqqanlar ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz, fikr va takliflar. Har doimgidek kommentariyada. Hammaga chiroyli uylar nasib qilsin. Men sizlar bilan xayrlashib qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'lamiz. Katta rahmat.